Er-xotin o'pishsa? Yo, biz hozir boshchi o'pish, primoy o'pish to'g'risida gaplashamiz. 18 plus o'pish to'g'risida. Jinsiy aloqa demoqchimisiz? Qayerda sasiyoshsa? Lab bilan o'pishganda so'lak orqali kontakt bo'ladi-ku. Da. So'lak orqali yuqmaydi. Qachonki 3 litrlik so'lakni shuni ichib olsangiz, keyin birov so'lagina? Birov emas, kasal odam. Sizga tupurib berish kerak-da, 3 litrlik dollar berish kerak. Keyin siz uni shuni ichib olsangiz, keyin bo'ladi. Unda ham 50-50 bo'lsa o'tadi, bo'lsa o'tmaydi. Tasavvur qil, vibr turibdi-da, mana bu so'lak 3 litrlik. Kasal odamni so'lagi. Boshqa hech narsa yo'q. Cho'l o'rtasidasa. Ichardimi deysiz? Cho'l o'rtasidasa, anov men yo'llarni bilaman. Takoy sib. Yo, rostdan. Siz life hack bilaman. Bilmaysizmi? Yo, sidik ichmaydi. Bitta joyga siyadi-da, qazib, keyin ustiga paket ana qilib qo'yadi-da, kondensant paydo bo'ladi. U suv bug'lanadi. Paketlarni ham topasiz-a, o'sha joyda. Konechno. 3 litrli so'lak turgan joyda.